سكينة. تنبیه الغافلین اخلاق ایالگی نفق قلش فقیخ ابو لیس سمرقندی رحمت الله علیه ایوبتن روایت قلده پیغمبر علیه السلام صحابلر بر اویده اترشکن ایده شنده بر کش کرنده او کشنین یگتلیک قوات خمالرن لال خالدرده اولر قنه ایند بو یگت یگتلیگنه و قواتن الله یولده اشلتکنه ده دیشته پیغمبر علیه السلام بو گپ نیشتب ایتدلر سیزلر فقط اروش و غزاتن الله یولده گی ایش دیب چونه سیزلر مه کم نفسنه پاکلش اوشون حرکت قلیسه بو خم الله یولده گی ایش در کم آتا آنسنین ایفت ایزت اوشون حرکت قلیسه بو خم الله یولده گی ایش در کم آیلسنین ایفتن سقلش اوشون حرکت قلیسه بو خم الله یولده گی ایش در کم کبرلنگن حالده حرکت قلیسه بونسه شیطانین یولده گی ایش در فقیخ سوبان رضی الله عنه خودن روایت قلده پیغمبر علیه السلام ایتدلر دینارنین افزاله الله یولده آت اولویه و الله یولده تتونگن دوسترگه صرف قلنگنه در ابو قلابه آیلدن باشلنده دیده یعنی آیلسه چون حرکت قلوچی کشنین اجره باشقدن افزال راق در ابو حریره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه و سلم دن روایت قلده حقیقت ده صدقه بایلیک آرقسدن یعنی آیلسدن آرتکندن قلنده تیپدگی قول بروچه پستگی آلوچه قولدن یخشدر صدقه نه اوز آیلیندن باشله ثابت بنانی انس ابن مالک آلده ایده شنده انس رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه و سلم نین ایتکن گپلرنی ایسلده الله تعالی بندنین اوچ حالت ده آلگن قرزگی کفل بولده bittasi gunohga tushib qolishdan qo'rqib uylanish uchun qarz olgan bo'lsa so'ng shu qarzni to'lay olmay vafot etsa Alloh taolo uning qarzini qiyomat kuni ado etishga kafil bo'ladi. Ikkinchisi qarzini musulmonlarga yordam berish uchun g'azotga chiqish uchun olgan bo'lsa. Uchinchisi o'likni ko'mish uchun qarz olgan bo'lsa Alloh taolo ularning qiyomat kunidagi da'vogarlarni rozi qiladi. ثابت بنانی رحمت الله علیه حسن بصری رحمت الله علیه نیال دیگه کرده او کشه انس رضی الله عنه خودن ایشتکنه نه ایتکن ایده حسن بصری شنده ایده حضرت انس یاشه کتب زیف لشب بندن خم افضل راغنه اونو تبده کشه اخل ایالگی اشلتش وچون قرز سورب کین اونو اوزشگه حرکت قلب شو قرز بلن وفات یتسه الله تعالی اونین دواگرلرن رازق لده ابو حریره رضی الله عنه پیغمبر علیه السلام دن روایت قلده او زاد صلی الله علیه و سلم ایتدلر آسمان ده اکی فرشته بار اولر بیتسنین ای پروردگار انفاق قلوچگه بیرگن نرسسنین ارنانه تولدر اکینسنین ای پروردگار بخلنین مالگه تلافات بیردیشتن باشقیشی یوق ابو حریره رضی الله عنه پیغمبر علیه السلام دن روایت قلده کم تلنچلیک قلمستن حلال خالده آیلسه چون حرکت قلب خوشنسگه شفقت کرستب طلب ایتسه قیامت کنده اونین یوزو بدر کچسدگی آیدک بولیب کلده کم دنیانه حلال دن طلب قلسه اما فخرلنوچه کبرلنوچه وریاکار بولسه او قیامت کنده الله غزب قلگن خالده یولقده فقیخ ایتده انس ابن مالک رضی الله عنه روایت قلده من رسول الله که ای الله نین یلتسه بیت نان صدقه قلشم یخشراق مه یا که 100 رکت نفل نماز اوخشم دیدم من اچون 100 رکت نفل نماز اوخمختن کوره بیت نان صدقه قلمق یخش در دیدلر اوزاد ای الله نین یلتسه دیدم مسلم نین حاجتنی چخرش یخشراق مه یا که 200 رکت نفل نماز اوخشمه من چون مسلمانین حاجتنی قاندرش من رکت نفل نمازدن هم یخشراق در دیدلر ای الله نین ایلتسه سیز چون حرام بر لقمانه تشلش یخشراق مه یا که من رکت نفل نمازنم دیب سوردم حرام لقمانه ترک قلش من چون 2000 رکت نفل نمازدن یخشراق دیدلر ای الله نین ایلتسه دیب سوردم کین
siz uchun g'ibatni tashlash yaxshiroqmi yoki 2000 rakat nafil namoz o'qimoqmi? G'ibatni tark etish menga 10000 rakat nafil namozdan yaxshiroq deb javob qildilar. Ey Allohning elchisi, miskin beva xotinning hojatini chiqarish yaxshiroqmi yoki 10000 rakat nafil namozmi dedim. Beva xotinni hojatini chiqarish dedilar O'zot sallallohu alayhi vasallam. Menga 30000 rakat nafil namozdan yaxshi. Oila a'zolari bilan birga o'tirmoq afzalmi yoki masjidda o'tirmoqmi deb savol qildim. O'zot oila bilan 1 soat o'tirmoq men uchun masjidimda e'tikof o'tirishdan yaxshiroq dedilar. Ey Allohning elchisi, oilasiga nafaqa qilish yaxshiroqmi yoki Alloh yo'lida nafaqa qilishmi dedim. Bir tangani oilasiga ishlatmoq men uchun Alloh yo'lida 1000 tanga ishlatmoqdan yaxshi dedilar. Keyin ota-onaga yaxshilik qilmoq yaxshimi yoki 1000 yil ibodat qilishmi deb so'radim. Ey Anas dedilar. Haqiqat, ya'ni islom keldi va botil, ya'ni kufr o'chib yo'qoldi. Ota-onaga yaxshilik qilish menga 1000 yillik ibodatdan yaxshidir. Abu Kabsha aytadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizlarga misol keltirdilar. Dunyo 4 kishining ishiga o'xshaydi. Bir kishiga Alloh ilm va mol berdi. U molini ilm bilan ishlatdi. Bir kishiga Alloh ilm va mol berdi. U molini ilmi bilan ishlatdi. Bir kishiga ilm berdi, mol bermadi. U agar Alloh taolo menga ham falonchiga o'xshab berganda, u qilgan ishni men ham qilardim dedi. O'shanda ikkovining ajri barobardir. Bir kishiga Alloh mol berdi, ilm bermadi. U zakotni ado etmadi va molini botil narsaga ishlatdi. Bir kishiga mol ham ilm ham bermadi. U agar Alloh taolo menga ham falonchiga bergani kabi berganida, u mol bilan falonchi qilgan ishni, ya'ni botil ishni qilardim dedi. Unda ikkalasining gunohi barobardir. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladi. Albatta jannatda bir uy bordir. Tashqarisidan ichi, ichidan tashqarisi ko'rinadi dedilar O'zot sallallohu alayhi vasallam. Ey Allohning elchisi, u uyda kimlar turishadi deb so'rashdi. Ular taom beradilar, yaxshi gapiradilar, ro'zalarini davomli tutadilar, salomni yoyadilar va odamlar uxlaganda kechasi namoz o'qiydilar dedilar. Bu ishlarni qilganlarga shunchalik ajr ekan, uni qila olmaganlarchi deb so'rashdi. Kim subhanalloh, walhamdulillah, va la ilaha illalloh, vallohu akbar desa, yaxshi gap gapiribdi. Kim ahlini taomlantirsa, tarqatibdi. Kim Ramazon ro'zasini tutsa, davomli ro'za tutibdi. Kim birodariga uchraganda salom bersa, salomni yoyibdi. Kim oxirgi namoz xuftonni va bomdodni o'qisa, odamlar uxlaganda kechasi namoz o'qibdi. Bu yerda uxlagan odamlardan murod yahudiylar va nasroniylardir. Solim otasidan u payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qiladi. Mo'min Allohning do'stidir. Farzandi Allohning tufasi. Kimga Alloh islomda farzand bersa, uni ko'proq o'psin. Chunki har bir o'pishga shahidning savobi bordir. Har bir o'pishga jannatda bir uy bordir. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom aytdilar: Alloh taolo mu'minni yaxshi ko'radi. Uning oilasini va farzandlarini ham yaxshi ko'radi. Allohga eng sevimli narsa kishining ayoli va bolalari bilan dasturxon ustida birga yeb o'tirganini ko'rishdir. Agar ular dasturxon ustida yig'ilsalar, ularga rahmat nazari bilan qaraydi va joylardan tarqalmasdan gunohlarini kechiradi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qiladi. Qaysi mu'min farzandlari bilan birga ovqat yeyishni yaxshi ko'rsa, arshning tagidan 10 ta farishta: "Ey Allohning bandasi, amalingni boshla. Alloh gunohlaringni kechirdi" deb nido qiladi. Abu Said Hudriy radhiyallohu anhu aytadi. Payg'ambar alayhissalom: "Agar mu'min kishi farzandlari bilan birga ovqatlansa, bir qul ozod qilganing savobi yoziladi va uning uchun shahar barpo etiladi.
yana Alloh taolo unga nomi amolini o'ng tomonidan beradi dedilar. Jobir radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Farzandlarni yaxshi ko'rish do'zaxdan pardadir. Ular bilan birga ovqatlanish do'zaxdan panoh topish va ularga ikrom ko'rsatish jannatga o'tishga ruxsatnomadir. Alloh bilguvchiroqdir." Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.